Takalaringizdan ko'rsating, asal. Takalarimiz bor bunda, yana tikilgan takalarimiz ham bor. Bularni ham 90 deb turib edim, bularni ham juftini 80 etib beradigan bo'ldim hozir. Juftini Ha, 80 etib 80. beraman, ha. Kanalımıza abunə olsanız, şu jufti 80 ming so'm tushibdi yani. Jufti, ha. Foydalangan ya, zo'r. Вообще tikilishlari bu dahshat ekan buni. Ko'rpalarimiz ham bor yana. Tayyor ko'rpalarimiz. Necha bo'ladi bu размер i? Bu 220 ga 2 metr bo'ladi. Ha. 220 ga 2 metr. Yana qo'l ishi. Bizada yani mashinkada emas. Hammasi Ha. qo'l ishi. Yana. Вообще zo'r tikilgan ekan bu. Yana. Paxtalar ham qalin qalin atib qilingan ekan bu. Paxtalarni ham ajoyib atib solib qo'yibmiz. Takalarimiz доставка etib. Доставка ngiz bor. Rossiyadan ham ko'p keldilar sizni kanalingizdan aytib, obuna bo'l, Xorazm brend kanalidan ko'rib turibmiz. Sizda bugun ham telefon urdilar. Bugun ham telefon urdilar. Заказ etamiz Samarqanddan, Qashqadaryodan, Shundan Surxondaryodan shu стоянка gacha olib borib berib o'tiribman. Kanalimiz Lekin baribir shu Qur'on hayit munosabati bilan bularni ham shu bahoda qo'yib beraman. Biz sizni obunachilaringizdan ming rahmat, lekin dum ko'p keldilar. Bir 30ga yaqin keldilar o'xshaydi sizni kanalingizdan. Как что qo'yib borishga harakat etdim, ko'pisini qo'yib успеть etmadim, to'g'risi. Kelaverasizlar, men de bilasizlar, balki safar ham ro'za hayitdan qo'yib edim. Rahmat sizlar, shunchalik obunachilar, shunchalik nelarimiz keldi, klientlarimiz sizni aytib ko'p aytib keldilar, rahmat sizga. Shunga endi bu hayitdan ko'nglime shuni soldim, to'g'risi. Aytdim, bu safar ham shu xayriya hisobida va Qurbon hayit munosabati bilan shuni скидка qo'ydim. Shu 80 dan sotib turgan tovarlarni hammasini 65 dan qo'yib berdim. 80 dan sotib turadi. Ava, 80 dan, 75 dan sotilgan tovarlarni hammasini 65 ga qo'ydim. Shu Qurbon hayit munosabati bilan shu bizani obunachilarimizga, sizni obunachilaringizga shu bir yangilik bo'lsin dedim. Klientlaringiz ko'payavergay, sizdan ham obunachilaringiz ham ko'payavergay, ishlaringiz rivojini bersin. Rahmat, shu meni hamisha qo'llab quvvatlab kelatirsiz. Sizdan ham ishlaringizga omad. Assalomu alaykum, Xorazm brend kanali obunachilari, sog' omonmisizlar? Bugun Urganch Raycenter bozorimizda 561 do'konda katta скидка bo'lib turibdi. Скидка dan foydalaninglar. Bu yerda 10 ko'rpacha olgana 2 ko'rpacha бесплатный beriladi. Скидка dan foydalaninglar. Qurbon hayit munosabati bilan katta скидка bo'lib turibdi. Скидка dan foydalaninglar. Bu videoni to'y etsak tanish bilishlarga, qarindosh tog'alarga yuborib qo'yinglar. Qanaqasiga ketdik, videolarimizni boshlaymiz. Chang kirib, hozir Fatima akamiz bilan boshlaymiz. Bu ko'rpachalarni zo'rlarni tikib tashlabdi-ku. Shirin ko'rpacha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Fatima Yaxshimisiz? aka, yaxshimisiz? Yaxshimi? Sog'liqlaringiz Omon yaxshimi? o'tiribmisiz? Omon yuribmisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz Hormon. yaxshimisiz? Bor bo'ling. Hayitlar bilan. Hayitlar bilan kelatirgansizlar. Rahmat. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Hormang. Bu yerda 10 ko'rpacha olgana 2 ko'rpacha Ko'rpacha, бесплатный. Ava, Qurbon hayit munosabati bilan shuni скидка qo'ydim. Shu 80 dan sotib turgan tovarlarni hammasini 65 dan qo'yib berdim. 80 dan sotib turadi. Ava, 80 dan, 75 dan sotilgan tovarlarni hammasini 65 ga qo'ydim. Shu Qurbon hayit munosabati bilan shu bizani obunachilarimizga, sizni obunachilaringizga shu bir yangilik bo'lsin dedim. Hayitda shu yaxshi скидка qo'ydim. 80 dan sotib turgan hamma shu весь magazinda tovar 80 dan, 75 dan sotilgan tovarlarni 65 dan qo'yib berdim. Qur'on hayit munosabati bilan ham yana nima deydi, xayriya deymi, aytadilar-ku, endi baribir ko'nglimdan chiqdi, to'g'risi, shuni aytasim keldi. Shu sizni obunachilaringizga, Xorazm brend obunachilarimga, o'zimni obunachilarimga shu qulaylik bo'lsin deb shu 80, 75 dan sotganlarimni hammasini 65 dan qo'ydim. Kelaverasizlar, menda bilasizlar, balki safar ham ro'za hayitdan qo'yib edim. Rahmat sizlar, shunchalik obunachilar, shunchalik nelarimiz keldi, klientlarimiz sizni aytib ko'p aytib keldilar, rahmat sizga. Shunga endi bu hayitdan ko'nglime shuni soldim, to'g'risi. Aytdim, bu safar ham shu xayriya hisobida yana masalan u safar ham shu hayitda qo'yganimda ko'p yetar emasliklar ham keldi. Endi u videolarni qo'ymadim, nechun desa qo'yman deb o'zimga ne aytmadim. Millat bo'ladi. Ava, millat bo'ladi. U ya nagirallar bo'lsa, masalan, to'rt ko'rpacha olajak bo'lsa, man ikki ko'rpachani shuningdek xayriya hisobida beraman. Ha, ikki O'zim ko'rpacha olsa, ko'rpachalikni. ikkisini Ava, pulsiz berasiz. Ava, pulsiz beraman. Masalan, olti ko'rpacha olsa, ikkisi mendan подарка bo'ladi shularga. Unda nogiron shu xayriya hisobida aytajakman man buni, bu Qur'on hayit bo'lganligi uchun shu ikki ko'rpachalikni, masalan, sakkiz ko'rpacha olsa, olti ko'rpachasini pulini beradi, ikki ko'rpachasi shuningdek бесплатный beriladi. Nogironlarga, muhtojlarga aytajakman bu narsani. Shu mani hozirgi yangilikim. Masalan, bir qator ko'rib chiqsak. Xorazm brend obunachilari, bizada yana ham yangiliklar bor. Hop. Yana shu to'shaklikim geldidan toza. Ha, to'shaklikmi bu? Ava bu to'shaklik, lekin zo'r ekan bundan bu. Shat tikib o'tiribmiz hozir shunab ham tikib o'tiribmiz. To'shakini, takasini, ko'rpasini ham shundan aytib o'tiribmiz. Ha, bir xil Shunday komplekt bo'ladi. Komplekt shunday chiroyli chiqadi ekan. Bundan aytib berdim sunnata. Rossiyada sizni kanalingizdan Xorazm brend kanalimdan kelib keldi. Yani Xivali bir akamiz. Ava, Sizdan telefon deb qo'yadi, rahmat aytaman deb. Ava. Shu biza Xorazm brend kanalimdan dedi ya ne Rossiyada akamiz. Shuni nabirasine tikib berdim ben shuni. Ha, shuni o'zidan. Ava, Xorazm Ko'rpa, brend do'shak? kanalimdan dedi. Ava, kanalimdan dedi. Shu ko'rpasi, do'shaki, takasini, ko'rpachasinacha taxlab berib berdim. Ha. Rossiyadan telefon etib zakaz berdilar. Keyin abam shunday bo'ldi. Takasi, ko'rpasi, do'shaki hamma narsasi bir xil. Bu uning katta tovar emasdan, yumshoqqina, zo'r, ushlab ham bo'sh. ko'ravering. Bo'sh Ko'rpa chiqqan ham ekan bu. bo'ladi ekanda. Men endi bu Ha. safar aytdim uni. Qarasam bulardan ham ko'rpadim chiroyli, xushroq bo'lib chiqadi ekan. Uning qotib yo bir netib yotmaydi, dim chiroyli bo'ladi. Zo'r ekan. Keyin bu tozagan ko'pachaliklarimni ham aytib o'ting. Shuni ham aytib bering, ishonch zo'r ekan. Bu endi вообще hozirgi moda ku bular. Buni ham shu Korичневый komplekt aytsak ko'rpa Yo'q, do'shagiga bu solingan. ne bu? Ko'rpachalik bu. Ha, Buni ko'rpachalik. bo'lmaydi. Именинlarni aytsa bo'ladi. Ya'ni shu Ha. to'rtisini aytsa bo'ladi shunday. Ko'rpasi, do'shaki, ko'rpachasi, ne, takasini komplekt aytsa bo'ladi. Bulardan bo'lmaydi. Bu ko'rpachalik pa? Bu ko'rpachalik. Bu hozirgi chiqib turganlar-ku, shu коричневый цвет moda bo'layotir-ku. Avan. Bu узорundan tikib, chiroyli aytib bergan men necha klient довольный. Sizni kanalingizdan tüm ko'p keldilar. Yana aytib o'taveraman. Avan. Xorazm brend kanalindanmiz, Xorazm brend kanalindanmiz deb shu telefon orqali dim ko'p internetdan zakaz oldim men. Bu safar kelgandan ko'ra ko'pincha telefonda shu Xorazm brend kanalindanman deydi. Bo'ldi esa, unda esa yana 5 ming so'm, 10 ming so'm yana скидка etib beraman deb sizni kanalingizdan yerlarga dim ko'p скидка etib taxlab berib berdim. Rozi bo'lib, telefonlar aytib, rahmat aytib qo'yamiz deb sizni ham bir ikki qizlar keldi. Elatda. Elatingizdan bechora kelib aytib, rahmat aytib ketdilar. Kanalımıza abunachilari shu Urganch raycenter bozor 561 do'kondan kim ko'rpacha olgan bo'lsa, kommentariyada yozib o'tinglar. Inga shu boshqa birovlar ham Xorazm bilsin brend deb kanalimdan. bilsin deb Ko'pisi. aytibman bu narsani. Ava, Xorazm brend kanalidan ko'pisi keldi. Keyin bu toza gellardan ham aytib o'ting. Ava. Endi bular ham lekin shu Qur'on hayitda shu ценаdan bo'ladi. Toza geldi deb ya qimmat sotib bunday nam yo'q. Har bir video sotganimni video aytib boraman. Shu haqiqatdan shu 65 dan berganligimni isbotlash uchun shu. Ma videolarni Qur'on hayitda tashlaysiz, man ava, videoni sizga tashlab boraman. Tashlayman. Instagramda Shularni hammasi toza geldi. Bular hali Instagramda yo'q. ko'rib boraverasizlar. Ava, Instagramda ko'raverasizlar. Bular top toza geldi hali. Bulardan bozorda yo'q endi maqtanish emas. Bozorda yo'q bulardan. Zo'r ekan. Bularni ham shu ценаdan qo'yib beratirman. Shu Qur'on hayit munosabati bilan Xorazm brend obunachilari Necha uchun. so'mdan berib turadingiz bularni? Bular 80 dan berib turgandim, to'g'risi 65 dan berib turibman hozir. 65 ga Beraman. tushirdingiz endi. Ava, tushirdim shu bir hafta shu Qur'on hayit munosabati bilan. Bir hafta Kanalımıza скидка abunachilari bo'ladi. bir Bugundan hafta- boshlanadi yana скидкаmiz. Ulgurib Bugun 30mi siz Yo'q, 29. Bugun chiqarsak, bugundan chiqara ko'rsatamiz ya ertaga 30dan ko'rishingiz mumkin. Masalan, shu ko'rib turgan do'konda hamma tovarlari 85 dan sotilgan ekan. Qurbon hayit munosabati bilan 65 ming so'mga tushdi ekan. Bu скидкаdan foydalaninglar. Bu videoni to'ychilar, to'ychi tanishlaringizga, qarindoshlaringizga yuborib qo'yinglar. Sizni kanalingizdan deb kelganlara aytdim-ku, shu 6 ko'rpacha olsa, masalan, 2 ko'rpachasi mendan подарка bo'ladi. Bu yetar yetmaslik, nogironlar endi kelib to'y etolmay yurganlar bo'ladi, 2 ko'rpacha ololmay yurganlar bo'ladi. Shulara mendan bir xayriya hisobida berjakman 2 ko'rpachalikni. Endi lekin sizni kanalingizdan kelganlarga скидка etib beraman, lekin nogiron shu xayr ne ko'rpacha ololmay o'tirganlarga xayriyalarim ham bor. Xayriyangiz bor. Arasında ava. Xayriyam ham bor. Yine bular ham yine toza geldi hammasi. Bu videoni yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Nogironligi bor odam Ko'rpacha masalan, ololmay o'tirgan. Yetar yetmas desak bir narak bo'ladi. Ko'rpacha olib tikolmay o'tirgan bir donishlarga yuborib qo'yinglar. Bemalol kelib olishlaringiz Sizni mumkin. kanalingizdan kelib shu bizani duo etsalar shu nada hayitda sizni meni duo etib tursalar bo'ldi shu. Mendan xayriya bo'ladi shu. Keyin ya bularni ko'ring yine. Bular ham Zo'r chiroyli. ekan bu. Bular endi вышивкаku bilasiz, ichidan to'qilingan hammasi dim chiroyli bo'lib chiqadi. Bular shu tikilganda. 85 danmidi? Ava, hammasi 80 65 ga hammasini ava. do'kondagi tovarlar hammasi 65 ga Hammasini tushadi. 65 dan bir narsani ham netib qo'shib netinman. Shu как aytganim bo'lsa, shu ro'za oyidan bilgan bo'lsangiz, dim ko'p nelar bo'ldi bizada. Скидкаlar bo'ldi, sizni kanalingizdan dim ko'p odamlar keldi. Hammasini shu как so'z berganimni bajarib aytib berdim hammasini shu. Ya 65 dan beraman dedim-ku, shularni hammasini shunatib berdim. Shu bahodan berdingiz? Ava, berdim. Kanalımız Rahmat aytib, abunachilari bemalol bozorni ko'rib, solishtirib ko'rib kelaveringlar. Bu bahoda hech yerda yo'q. Bu ya bir Fatima maqtab turibdi deb tushunmanglar. Bemalol solishtirib, keyin oxirida kelaveringlar Fatima akani do'koniga. Pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Fatima aka, bularni ko'rsatib beringiz. Ina bular ham chiroyli, qarang. Bular xamelonda bor ekan, Xamelon. Корейский baxmal. Ko'pachalik Desangiz bular? Boshqa цвет bo'ladi, ava, aynan qarang. Ikki xil do'nadi ekan. Bu do'na deb shuncha ham xamelon deb aytiladi-ku bular. O'zi aslida Ko'rpachalik xamelon mi? Корейский, ava, ko'rpachalik. Bular hammasi ko'rpachalik. Bular ham yana ko'rpachalik. Bular ham 65 ga tushirdingiz. Ava, hammasini 85 dan sotilib Ava, turadi. Hammasini 85, 80, 75 edi sotilib turgani. Shu 65 ga tushirdim. Qaysi ko'rpachalaringiz? Yana qarang. Ko'rpachalarimizni hammasi 200 dan bo'lib ketib turadi. 200 dan bular. Ava, 200 dan Olib edi. Ava, ko'rsataman. 200 dan edi. Endi hozir Qur'on hayit munosabati bilan bularni ham 170 ga qo'yib berdim. Mana paxtasini ham ko'raverasiz. Qalin ekan bu. Ava, dim yaxshi Zo'r aytib, ekan. salom, shu o'zim uyimga deyin aytib tikaman men bularni. Paxtamni ham ko'ravering ana. 200 dan sotib turasizmi? Ava, 200 dan 170 ga tushdi. 170 ga tushdi bu ham. Shu ne munosabati bilan, Qur'on hayit munosabati bilan. Yana paxtamiz, ko'rpalarimiz tayyor. Ko'rpalarni ham olib bir ko'rsatib bering. Ko'rpalarimiz ham bor yana. Tayyor ko'rpalarimiz. Necha bo'ladi bu razmeri? Bu 220 ga 2 metr bo'ladi. 220 ga 2 metr. Yana qo'l ishi. Bizada yani mashinkada emas. Hammasi qo'l ishi. Yana. Shu zo'r tikilgan ekan bu. Yana. Paxtalar ham qalin qalin atib qilingan ekan bu. Aa, paxtalarni ham ajoyib atib solib qo'yibmiz. Necha so'm bu? Takalarimiz. Bu endi 350 deb turardim. Bu ham shu nima deydi? Qur'on Qo'l. hayit munosabati bilan bu ham shu 320 lar aytib berib bilaman. 300 dan to'g'ri kelarmi ekan bu? Endi sizni obunachilaringizga esa 300 dan aytib beraman. Kanalımız obunachilar 350 sotilib turgan ekan. Eng oxiri 320, 330 sotilgan. Hozir biz Xorazm brend obunachilari uchun 300 ming so'mga tushdi. Kelib foydalanib qolinglar. To'y etchaklara dim zo'r narsadan bu. Ina. Balishlarimiz ham bor. Bilasiz, o'zim Вообще tikaman balishlarni. Zo'r ekan bu. Ajoyib atib Men o'zim tikaman. boshida ko'rdim bu videoni boshida. Ha, Вообще zo'r ko'rdingizmi? ekan. Ama o'zim tikaman. Necha so'mdan hammasini. bular? Bularni endi 70 deb turardim, 50 ataman bularni. Ha, 50 ming so'mga tushdi. Ava, 50 ming so'mga tushirdim Bularni bularni. bir ko'rib Takalarini, olaylik. tayyor takalarini. Yana qara. Ha, Har xil цвет lari Durishi bor. 50 ming so'm. 50 ming so'm durishi. Kanalımız Sintefoni obunachilar bilan foydalaninglar. Bu paxtami, nima bu? Sintefon. Sintefon. Ava, sintefon. 50 ming, 70 dan sotilib turgan ekan, 50 ming so'mga tushdi. Ava, sizni Foydalanib kanalingizdan kelsalar qaytib beraman undan ham. Sizni obunachilaringizdan kelsalar, yana ko'rpachalarimiz ko'ravering, shu tikilishini ham e'tibor bering. Paxtasini, основной paxtasini e'tibor beringlar, qalinligini. Qalinligi zo'r ekan bu lekin. Ya 2 kilo, Kanalımız 3 kilo obunachilar solman bemalol to'g'risi. ko'rib kelib olishingiz mumkin. Arzon kelishtirib qaytib yana beradilar. Qanday takalaringizdan ko'rsating aka? Takalarimiz bor, bunda yana tikilgan takalarimiz ham bor. Bularni ham 90 deb turgandim. Bularni ham juftini 80 etib beraman bo'ldim hozir. Juftini? Ava, 80 etib 80. beraman, ava. Kanalımız obunachilar shu jufti 80 ming so'm tushibdi yani. Jufti, ava. Foydalangan, yani zo'r. Вообще tikilishlari bu dahshat ekan buni. Ava, o'zim tikaman. Zo'r ekan bu lekin. Sintefon solinganlar ham bor yana. Takalarni ko'rsalar ham ish qilib shu hayitda foydalanib qolinglar, obunachilar. Bular ham zo'r ekan. Sizni kanalingizdan dim ko'p keldilar lekin ming rahmat sizga. Dim ko'p Bular keldilar necha so'm? Xorazm brend kanalına. Ular ham shu 80 deb turibman, ular ham 70 etib beraman. Shu Duruşunu. Durush, Ava, solingan 70. duruşunu. Ava, 70 etib beraman. Duruşunu. Zo'r ekan bu. 70 etib Fatima aka, beraman. endi siz zakaz tushsa Ava. masalan, to'ychilar ko'pchilik hozir to'yda Ava. aytadi-ku, tiktiradi-ku. Ava. Bir 10 ko'rpacha, bir 10 taka, 2 ko'rpa, 2 do'shak tikib bersa, necha vaqt tikib berasiz? 3 kunda tikib beraman. Shuncha Hozir 3 kunda tikib ishimizni berasizmi? rivojlantirdik-ku Ava. biza. Ular aytdik уже sexlarga, qizlar ham yaxshi ishlab turibdilar, xudo shukur. Qizlarim ham ming rahmat. Shu zakazlarim vaqtida yetirib berib turibdilar. Endi u yer ham olib borib ko'rsataman hali sizni. Qizlar ham vaqtida tikib berib, vaqtida shu klientlarni aytgan niyati setcha desa, shu setinacha yana даже olib borib ham berib turibman доставка etib. Доставка ngiz bor. Rossiyadan ham ko'p keldilar sizni kanalingizdan aytib, obuna Xorazm brend kanalidan ko'rib turibmiz. Sizlar bugun ham telefon urdilar. Bugun ham telefon urdilar, zakaz etamiz Samarqanddan, Qashqadaryodan, Shundan Ava, Surxondaryodan shu stoyankagacha olib borib berib o'tiribman. Kanalımız abunachilari Surxondaryodan, Qashqadaryodan obunachilarimiz bir kommentariyada yozib beringlar. Men shu Fatima Samarqanddan. Barakka ko'rpachalaridan oldimda bir kommentariyada bir chiroyli fikrlaringizni yozib beringlar. Endi sizni kanalingizdan kelsa, ana ko'rpachalarimdan ham aytib o'tdim. 200 dan sotilgan ko'rpachalar 170 dan. Ko'rpalarimiz sizni kanalingizdan kelsalar, ana 50 ming so'm скидка etib 300 dan etib beraman. Xorazm brend kanalidan kelsangizlar. Siz ham ishingizga rivoj, rahmat shu kelib bizani reklama etib, shu rivojlantirib berganingiz uchun ham sizni ishlaringizga ham omad. Xorazm brend obunachilari shu 561 magazinda kelaverasizlar. Shu Qur'on hayiti munosabati bilan skidkalarni qo'ydik. Shu hamisha sizlarning xizmatlaringizdamiz, bemalol kelaverasizlar. Sizlar ham ishlaringizga omad, rivojini bersin ishlaringizni. Qurbon hayit bayramingiz bilan yana bir bor tabriklayman.